A, endi qilasizmi? Buni erta bahorda qilish kerak. Bu meva sovib o'tiribdi. Endi chiriydi bu. Qilyapman-ku, otincha, shuni. Avvalroq qilish kerak edi, ya? Yerdan qolgan tuyaga o'xshab sudralib yurasiz, keyingi oyog'i bo'lib. Mana ushlab turingda. Voy qo'shni, mashina oldingizmi? Ha, yangi, yangi. Sizlarga ham nasib qilsin. Voy, muborak bo'lsin, qulli bo'lsin, tagida shamollar o'tib tursin. Kiringlar. Dadasi. Bu yoqqa qarab oling. Boshlandi. Ey, mashina kelmay. Jentra olib kelmishda xotinsi Jentra. Haligi men borku 11 yasharligimda Jigul haydagan vaqtimda birorta qishloqda mashina yo'q edi. Ha, siz zo'r bo'lgansiz siz. Siz zo'r молодец bo'lgansiz. Siz Shvarsenegger bo'lgansiz. Hozir bo'shanga bir lapashang latta bo'lib yuribsiz. E, siz ham mining o'sha Jentrangizni. Ye, 12 yoshingizda mingan mashinangiz maqtaysiz menga? E, go'salaga o'xshab sudralib yurasiz. Kavushingiz ham yo'q sizni hozir. Olaman. Qachon? Qachon olasiz? Man shu xonadagi kelin qachon olasiz? Man shu xonadagi kelin bo'libmanki, bir veligingiz ham bo'lmagan shu paytgacha. Odam sharmanda qilasiz. Er deb bir ko'kragimni kerib, maqtanib, mana meni erim deyolmayman hech qachon bir. Yana mashina olib keldi-ku bular, ey. Nima bo'lsa ham xotin ko'rib qolmasin buni. Ha, dadasi nima? Ay, sen har doimgidek hayot tinch emasku, baqir chaqir, urush janjal u yoq uyida. Og'ay, rahmat, tabriklayman bo'lyapti-ku. Ay, sinibdi xotin. Rostdanmi? Ha. Jentrasini sotibdi. Mayli, Nima olibdi? mayli. Ey, singan odam Malibu olgan bo'lsa, ey, siz ham tezroqqina sining. Voy, qachon sinasiz? Ey, men siz sinishingizni kutib o'lib ketmaymanmi ish qilib. Men ko'rib kelay. Xotin! Hamsiya! Chiqsin. Mashina qanday? Xotin! Hamsiya! Chiqsin. Mashina qanday? Bular chiqmaymi? Xotin! Yering bilan g'ururlan. Xotin! Xotin! Ha? Yering manaki sindi. Sinish bunaqa bo'ladi. Mana. Erim mashina oldi. Nega hech kim yo'q ko'chada? Qara, bu sayohatga olib boraman seni. Samarqandmi, Buxoromi, любой joyga borib kel, bundan seni olib juraman. Oilaviy. Dadasi, men shu yerda o'tirib ketamanmi? Bu yerda dadam o'tiradi-da. Mana yerda o'tiramanmi? Ya bu yerda ayam o'tiradi-da. Bu yerda o'tiramanmi? Bu yerda akam, katta akam o'tiradi bu yerda. Orqa o'tib yotma, haligi mevalar o'tiradi. Ha, men qayerda o'tiraman bo'lmasa? Sen uyda o'tirasan, xotin. Ey, hazillashmang, ey. Buncha katta mashinani qanchaga oldingiz? Shu sizlar sayohatga olib boray deb avtoprokatdan bir kunga oldim. Nima? Yana zambikini qilyapti-ku bu. Qo'lga tushdingmi, o'zimni kachukchim? In questo caso dire proprio che non è una tragedia non andare a cena, farci solo tu. E separarsi dire proprio che non è una tragedia. Mi senti? O'zingga qarab yurmaysanmi? A, kachukcham, bormisan? Yana sanmi? Endi mana shu yo'liga o'tdingmi? A, bizlar ham endi o'zimiz ustimizda ishlayapmiz, harakat qilyapmiz. O'zini o'ziga tayanib ketirish bo'lmas. Hop, maqsadga o't, nima qiling? Uy olib bering, mashinami? Yo, uyda ham mashina ham qilib bo'lgansan, jo'ra. Endi buyog'iga uylantirishim kerak. Nima? Uylantirish? Hech qachon uylantirmayman. Voh, urgan joylarni shunday oyam voy voy voy. Sizda bir gul bor ekan, bizda bir ter to'kib mehnat qiladigan yigit bor. Kuyovlar nima ish qilasiz? Shu ko'chada hali bizneslarim bor. Bitta. Yaxshi. Amin. Yoshlar baxtli bo'lsin. Bo'ldimi endi? To'ychi. Endi oshirib yubording menimcha. Ay. Bugun yakshanba ekan, ishlamayotgan ekan. Voy yuragim. Uchta. Bugundan boshlab sizlarni Shodmonovlar oilasi deb e'lon qilaman. Bo'ldimi? Shashmay tur, qani bitta ish qoldi. Ey asal qizim, shakar qizim, nomod qizim mani. Erka qizim, shirin so'z. Bo'ldi endi, yetar. Qayerga yetadi? Buni yeta kaka qilib qo'ysa nima qilaman? Shunaqa deyishingni bilib, mana lalaka olib kelganman. Eng oxirgi zamonaviy texnologiyalar ishlab chiqarilgan. Tegi har doim quruq turadi, allergiya ham toshirilmaydi. Tем более tursuvchalik. Ushla. Bo'ldi, расчёт misan bilan. E, qanaqa расчёт? E, buni o'zi katta bo'lib qolaman. Ato qilib hayotning sharobu zahrini ichdim. Ravon 2 yilda qutulib ketaman deb o'ylayapman. Ke, bu yoqqa ke. Oching! Ochib yuboring, начальник! Oching! قولوا لماما، قولوا لماما، يلي من الصعب شي. قولوا لماما، قولوا لماما. Jonim, hozir boraman. Doim begona qizlar bilan gaplashsam, palakat bo'ladi. Nima qilding? Косой. O'g'lim, ko'zingga qarab yursang bo'lmaydimi? Qilib beraman, singlim. Uribsan mashinamni. E, singlim, mashinani qilib beraman. To'g'rilab beraman. Nimani to'g'rilaysan? Yangisini olib berasan. Hop. Alo, jonim. Ruslan aka, mana bu yerda chumo mashinamni urdi. Tez yetib keling. You can kick rocks if you don't like how. Nima bo'ldi, jonim? Jonim, qarang, anu mashinamni orqasidan kelib urdi. Mashim. Man o'zim hal qilaman. Og'ayni Nima mumkinmi? qilaman endi? Boja? Yordamga kelishingizni bilardim. Man bilmasdim, boja. Ruslan aka, Oh, Ruslan aka? Bir minut, boja. Manga qara, jon. Bo'lar ish bo'libdi. Past ketmaylik-da. O'zimiz ham mashinani o'zimiz qilib qolamiz. Nima, biz o'zimizni qilishimiz kerak? Boring, erkaksiz, qattiqroq gapiring, дух ini oling. Hozir hal qilamiz. Tinchlikmi, boja? Nima qilyapsiz, boja? Qo'rqqandek bo'lib turing, boja. Siz kelguncha qo'rqayotgandim, endi qo'rqmayman. Yo'q, e? Ja zo'r ish bo'ldi-da. Hozir bir minutda. Bemalol. Bo'ldi, hal qildim. Cho'chib qo'ydi, ko'rdingmi? Cho'chitib tashladim. Nima xohlayapsan o'zi? Yangi mashina olib bersin. Ja ko'p emasmi bu? Nima ko'p bo'ladi, o'zi mashinam yangi. Olib beradi ham. Olib bersin. Hal qilaman, конечно. Boring. Qarab tur. Ha, boja. Yangi mashina olib bera olasizmi, boja? O'g'lingizgami? Tushunarli. Bo'ldi, короче, hal qildim. Bechora bola ekan. Gaplashdim. Qiynalib yurgan bola ekan. Yo'q, menga qizig'i yo'q. Ya endi unaqa bag'ri tosh bo'lma, odamdan yaxshilik qoladi. Undan yengilroq qilib ber. Bo'pti, yarim pulini bersin. Beradi ham, конечно, beradi. Hozir bersin. Man turibman-u. Boja, Labbay. hal qilib qo'ydim. E, gap yo'q, boja. Faqat borib pulini berib yuborsangiz bo'ldi. Shuncha voqeani ko'rib, bilib turib, men pul beraman, boja. Boja, men arendamni puli. Faqat iltimos, borib mani qo'limga bering. Bo'ldi, boja. Ishondim. Bojamsiz-u. Rahmat a. Voy, qo'rqib ketdim. Bo'ldi, gaplashdim hozir. Нормальный pul bo'yniga qo'yib qo'y. Beradimi, aytdingizmi, pul olib keladi? Beradi, man turibman-u. Voy. Ketyapti-yu. Qayerga ketgan bilmaysan? Men qayerdan bilaman, siz gaplashdingiz-u. Manimcha uydan olib kelsa kerak. San mashinaga o'tirib Ayting, olib kelsin. Boja, oshqozonni tugashi ekansiz. 1-0 qildingsa, qarab turing, kambek bo'ladi. Xotin bos.